Hyundai Porter mashinasini qilib qo'yganmiz. Zavodskoy propan-motor qo'yilyapti bunga. Ikki tur LPG motor, Kia Bongonikini o'zida qo'yib beryapmiz. Komplekt motor, korobka, miya providlari, radiatorgacha, paraglargacha qo'yib zavodskoy o'rnatilyapti. Podushkalari ham birga bir tushadi. Qo'lni torpeda ichi kabellargacha qo'yilyapti. O'zini zavodskoy gaz ballonlarini qo'yib, injektorlarini ishlatib beramiz. Zavodskoy gaz balloni bilan ishlaydi. Motor ham ixcham bo'lib chiroyli ko'rinadi. Salom aka, Baskon. Kerak xastagirim tushki, mana yerda. Ishga LPG knopkasi qo'yib, LPG tablolari qo'yib beriladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib qo'yaverasizlar.